Pizza tadqiqotida tabiiy ilmiy savodxonlik. Iqlim o'zgarishlari. Aziz bolalar, keling birgalikda ob-havo o'zgarishlari bilan bog'liq muammolardan birini ko'rib chiqamiz. Ayting-chi, atmosfera tarkibining o'zgarishiga nimalar sabab bo'ladi? Ko'mir, neft, tabiiy gaz kabi yoqilg'ilar, o'rmonlarni kesish, qishloq xo'jaligi va sanoat ishlari atmosfera tarkibi, shuningdek iqlim o'zgarishiga olib keladi. Mana bu rasmda harorat o'zgarishlari asosiy sabablarning nisbiy ta'sirlari ko'rsatilgan. Atmosferada karbonat angidrid va metan gazlarining miqdorining ortishi issiqlik ta'sirini beradi. Zarrachalar miqdorining ortishi esa ikki xil ta'sir qilishi mumkin. Sovuqlik ta'siri bu grafikda zarralar deb belgilangan. Issiqlik ta'siri grafikda bulutlar tarkibidagi zarralar deb belgilangan. O'ng tomondagi ustunlar issiqlik effektini ko'rsatadi. Chapdagi ustunlar sovutish effektini ko'rsatadi. Zarrachalarning nisbiy ahamiyati va bulutlardagi zarrachalar yetarlicha aniq emas. Har bir holatda yuz berishi mumkin bo'lgan ta'sir kulrangda berilgan. Grafik ma'lumotlarga asoslanib, inson faoliyati natijasida karbonat angidrid gazining atmosferaga chiqarilishini kamaytirish bo'yicha o'z takliflaringizni bildiring. Ushbu savolga javob berish orqali siz tabiiy fanlardan olgan bilimlaringizni namoyon etasiz hamda sayyoramiz atmosferasi va iqlim o'zgarishlariga bo'lgan o'z munosabatingizni bildirasiz. Karbonat angidrid atmosfera harorati ko'tarilishi va iqlim o'zgarishining asosiy omili. Shuning uchun bunday gazlarning havoga chiqarilishini kamaytirish zarur. Sizga ma'lumki, elektr stansiyalar, transport vositalari, zavod va fabrikalar, ishlab chiqarish korxonalaridan chiqadigan zaharli gazlar atmosferani zaharlaydi va ob-havoning salbiy o'zgarishlariga olib keladi. Bunday holatlarning oldini olish uchun ekologik toza, energiya tejamkor texnologiyalardan foydalanish maqsadida muvofiqdir. Masalan, quyosh energiyasi, shamol energiyasi kabi tabiiy manbalardan foydalanish insoniyat kelajagi uchun muhim ahamiyatga egadir. Aziz do'stlar, shiddat bilan rivojlanayotgan zaminimizda tabiatga zarar bermaslik, tabiiy boyliklardan oqilona foydalanish bizning dolzarb vazifalarimizdan biridir. Unutmang, ona sayyoramiz kelajagi uchun har birimiz mas'ulmiz.